Bu yerda juda ko'p assortiment bor. Telegram kanaliga qo'shilib olsangiz, hammasi narxlari bilan, ma'lumotlar bilan, rasmlar bilan joylashgan. Juda ham sifatli, faqat Xitoy tovarlari bor. Sovuqda kunida shunaqa ham sifatli bo'lgan одеял lar bor. Yumshoqqina, momiqqina bo'ladi. Go'zal ranglari bor. Buni ko'ringlar. Hermes rangi bu mana. Bir tomoni bunaqa bo'ladi, bir tomoni bunaqa. Buni 450 ming so'mdan olganman degan xaridorlarimiz ham bo'ldi. O'zlari kelib aytishdi, biz 450 mingdan olgandik deb. Buni qanaqa qilib tekshirasizlar? Bu yoqqa bunday tortsanglar, mana cho'zg'alanmaydi. И bu tomonidan ham, mana ikkala tomonidan ham cho'zg'alanmaydi. Yaxshi narsa. Gucci ranglari bor. Eng zo'r xususiyati, 10 yildan keyin ham bitta yuvib qo'ysangiz, xuddi shunaqa yangidek bo'lib turadi. Yo'llarda bir joylarga olib ketsanglar ham bo'ladi. Moshinaga tashlab qo'ysanglar ham bo'ladi. Sovg'aga ham bersanglar, maza qilib ishlatadi. Haligi xasakam narsa beribdi demaydi. Ishlatadigan sifatli, original mana bular hammasi bir kishilik. A bularimiz bo'lsa, qolgan ko'rsatganlarim hammasi ikki kishilik. Bunaqa rangi bor. Bu ham Gucci. Ko'rishinglar mumkin. И mana bunaqa ranglari ham bor. Bir tomoni shunaqa, bir tomoni mana bunaqa bo'ladi. Shu chiroyli chiqqan. Mana bunaqa тигр bor, серый, bir tomoni Christian Dior deb yozilgan. И bu yog'i mana тигр bo'ladi yana. Buni siz Mono Brand do'konida 180 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Bemalol Mono Brand do'koniga kelib olib ketsangiz ham bo'ladi. Telegram orqali заказ qilsanglar ham bo'ladi. Bu yerda juda ko'p assortiment bor. Telegram kanaliga qo'shilib olsangiz, hammasi narxlari bilan, ma'lumotlar bilan, rasmlar bilan joylashgan. Juda ham sifatli, faqat Xitoy tovarlari bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.